Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Krasnodar Toshkent, Rostov na Donu Toshkent, Volgograd Toshkent, Saratov Toshkent yo'nalishi bo'yicha avtobus qatnovlarini yo'lga qo'yganmiz. Ekranda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi. Avtobuslarimizda mijozlar uchun barcha qulayliklar mavjud. Avtobuslarimiz qanaqa ekan, opa? Judayam zo'r ekan avtobuslar. Men bunaqasini ko'rmaganman. Samolyot ekan. Samolyotdan ham tez boradi deb ishontirishyapti. Ana shuda. Mana bugun chiqadigan avtobusimiz. Ekranga nomerlar qo'yib qo'yaman, bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lansanglar bo'ladi. Videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar, aziz vatandoshlar. E'tiboringlar uchun rahmat. Pa! Gulixonga murojaat qilinglar. Gulixonga murojaat qilinglar: 75 75 69 69 biz Tanlovda nomerlarimiz. adashmanglar. Tanlovda adashmanglar.